Kozlarida yoshligimning goftobi porlar, qo'llarida bu dunyoning barcha gulzori, so'zlarida do'ril ummon bir tilsim borlar. Onam mening bahorimning gul-gulshan zori. Eslayman tun yarmida bedor bo'liblar, Peshonamga iliq nafas muloyim qo'llar. Ko'zlarida ming bir tunning yulduzi yoni, aballaydi tindi dardu, tindi tashvishlar. Sochim silar, o'g'lim deb to'qib orzular. O'zim bilmay men o qadar baxtli bo'lganman. Keyinchalik hayot degan yo'llarda yurib unutmayman sizning qarashlaringizni. Anam mening sajdagohim, jannatim, ayajimnim, mening borligim, hayotim. Bol olmazlar, bol olmazlar, sizga teng kelolmas. Siz bergan mehr bu olamda topilmas anam. Qancha yursam, qancha ko'rsam, ko'nglim to'lolmas. Sizsiz qolgan uzoq yurtda yuragim yolg'iz onam. Qarigan chog'ingiz sochlaringizga o't xo'ralagan. Faliham menga jonim deya qaraysiz onam. Ko'zlaringizda o'sha eski uchqunlar yonar. Meni ko'rib yoshligingizni sog'inarsiz anam. Bir piyola choyingiz bor urudmoq hadulingizda. Men bilandir bu dunyoda eng katta davlatingiz. Bir kechalik mehmon bo'lsam to'ymas ko'zlaringiz. Tongga qadar aytasiz-ku to'kib matin. Anam mening sajdagohim, jannatim, ayajonim, mening borligim, hayotim. Sizdan o'rgandim men hayotni, yaxshilikni am. Sizdan o'rgandim muhabbatni, sabr qanoatni. Sizdan o'rgandim mana jon inson bo'lishni. Sizga bo'lgan mening eng to'g'ri, eng go'zal odatni. Ammo bir kun yo'q bu so'z kelmasin tilga. Bu dunyoning ishi bitmas, umri o'tar anam. Qaytib kelolmam men sizning yosh bolangiz kabi. Qaytib topolmam sizni aziz mehribon onam. Shuning uchun har lahzani qadrlab yashay. Sizning har bir nafasingizni tutib qolay anam. Sizning har bir oq sochingizni o'pib sevay. Sizga bo'lgan mehrimni aytib to'ldirolmay. Anam mening sajdagohim, jannatim, ayajonim, mening borligim,
ekan men hali am bir dodakmanam. Siz bor ekan boshim uzra tomin butundir. Siz bor ekan dunyo menga go'zal makondir. Siz bor ekan hayot menga bir ulug' to'ydir. Siz bu so'zni yozishga qo'rqaman onam. Sizsiz hayot quruq sahro, sovuq bir qishdir. Sizsiz har kun so'ngan o'choq, so'ngan bir ishdir. Sizsiz dunyo faqat bir bo'sh, ma'nosiz ishdir. Shuning uchun, shuning manam uzoq yashang siz. Sizning umringiz mening umrimga payvanddir. Sizning qilganingiz, sizning boqqan mehrlik o'zingiz men uchun eng ulug' ne'mat, eng go'zal baxtdir. Ammo mening sajdagohim jannatim, ayajonim mening borligim hayotim.